Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli do'stlar, hurmatli dehqonlar, bog'bonlar, kanal kuzatuvchilari. Bugun 13-aprel, ko'rib turganingiz ushbu video Tojikiston Rega shahrida olinyapti. Bugun mana bog'larda, uzun bog'larda payvand ishlari boshlandi. Shu payvand qilishda sizlarga sir sinoatlarini ko'rsatib o'tishlikka harakat qilaman. O'tgan yili mana shu bog'da payvand qilingan o'zim payvand qilganman. Shu payvand qilingan rezultatini ham ko'rsatib o'taman. Va hozir qanday payvand qilishini boshidan o'rgatib sizlarga ko'rsatib o'taman. Marhamat, birinchi qiladigan ishimiz biz payvand qilinadigan novdani, uzumni novdasini to'g'ri tanlab olib bilishimizda gap. Hozir demak, shohona uzumdan olamiz. Mana bu daraxtimiz 5 yillik uzum daraxti. Bundan hozir biz payvand qilinishga yaroqli kurtak, ya'ni o'sha novdasini olib olamiz. Novda olish birinchi tavsiya, mana bu qora zangdan uzumni qora zangidan chiqqan novdani olasiz. Mana shular suvlik, yaxshi olib ketadigan novda bo'ladi. Ikkinchisi, agar xomtak qilmagan bo'lsangiz, mana bu qo'sh pindiklar bo'ladi-ku, mana ikkitalik chiqadi. Mana bitta novdadan ikkitadan chiqqan, shuni bittasini olasiz. Mana. Mana shunaqa, mana ikkitalik chiqqandi, bittasini olasiz. Bularni olganingizdan keyin buni endi biz nima qilamiz? Buni tayyorlab olamiz. Yaqinroq ko'rsatasiz. Buni e'tibor berish kerak olayotganda, e'tibor qayerga berish kerak? Mana shu barigdan, barigda tayidan chiqqan kurtak o'sib ketmagan bo'lish kerak. Mana shu kurtak shu maydaroq bo'lsa, yaxshi olib ketadi. Agar bu o'sib qolgan bo'lsa, kech oladi. Oladi, kech oladi. Olguncha agar havo issiq bo'lib ketsa, u qurib qolishi mumkin. Shuning uchun kurtakdan, barigdan tayidan chiqqan kurtak maydaroq bo'lish kerak. Tagi mana. Tagini olib tashladik. Chunki tagi birinchi qismi qattiq bo'lmaydi. Keyingi qismi mana barigini olib tashlanadi. Buni ham barigini olamiz. Va tepa qismi, mana tepa qismi yumshoq. Yumshoq bo'lganligi uchun issiqqa qurib qoladi, buni ham qilinmaydi. Mana bu qolgan ikkita kurtak qoldi, buni ham ikkiga bo'lib olamiz. Mana. Mana shu shaklda qancha ko'proq tayyorlab olsangiz ham bo'ladi. Endi siz qilishingizga bog'liq. Bir kunda obedgacha misol uchun qancha qilasiz, o'shancha tayyorlab olasiz. Men misol o'zim 200 ta, 300 ta tayyorlab olaman. Mana shunaqa qilib tayyorlab olaman. Keyin buni tayyorlab olingandan keyin mana shularni. Tayyorlab olaylik, bir yo'la qilib ko'rsatamiz. Mana shularni tayyorlab olgandan keyin, agar ko'proq tayyorlab olsangiz, buni salafanga solib, salafanga suv solib, suvini to'kib tashlaysiz, nam saqlab turishlik uchun, yoki lattani namlab o'rab qo'ysangiz, buni 3-4 kunda ichida buni qilsangiz bo'laveradi, bu qurib qolmay, salqin joyga saqlasangiz. Endi buni payvand qilish qanday bo'ladi? Bunga payvand qilish uchun mana bu eski uzumlar, bular ilgari chilgi uzum bo'lgan, ya'ni sifati yaxshi emas, bozor girmas. Biz buni o'rniga bozor oladigan, bozorgir, narxi ham baland bo'lgan shohona navidan o'tkazamiz, ya'ni payvand qilamiz. Hozir sizlarga demak, bu daraxtni payvand qilish uchun, ya'ni sortni almashtirish uchun uzum kesiladigan paytida mana shunday qilib ko'rishlaring mumkin. Birorta novda qoldirilmagan, qora zangigacha kesib tashlangan, bir ikkita novda qoldirilsa yetarli. Mana shunga keyin atrofiga aylantirib kamida 10 ta ulab chiqiladi, payvand qilib chiqiladi. Keyin bu yiliga mana shu chilgi uzum shohona
sorti boshqa bo'lib shoxona uzumga aylanadi. Natijani ko'rsatib o'tishim mumkin. Sizlarga men o'tgan yili qilganman, xuddi shunaqa edi. Bu yilga kelib shoxona uzum bo'lib mevalar qilgan. Qayerda edi? Mana. Mana bu. Mana. Ha, mana. Mana shu ko'rishlaringiz mumkin. Bu ham o'sha chilgi uzumidir aslida. Mana bu payvand qilingan joy mana. O'tgan yili payvand qilingan joy. Bu yil mana shoxlab hammasida mevasi bor. Mana shu pastdan hammasini to'liq oling. Mana ko'rishlaringiz mumkin, 1 yil davomida mana shu chilgi uzumimiz butunlay shoxona uzumga aylanib meva qilishni boshlagan. Agar hozir bu barvaqt qilinsa, shu yil ham meva qilishi mumkin. Yaxshi qaralsa, parvarishlansa. Mana endi biz davom ettiramiz. Mana bu uzumga payvand qilishdi. Biz payvand qalamchalarini mana bunday qilib tayyorlab olib, mana salafanga sovaganmiz, namlab shuni hozir qilib ko'rsatamiz. Buni ko'rsatib o'tishim mumkin. Buni kamida 2 cm yoki 3 cm yo'nishingiz kerak ikki tarafidan. Qonoq shaklida qilib yo'niladi. Buni yo'nishda oddiy lezvadan foydalanamiz. Bizga abo'yni pichoq, abo'yni nosh ham ish bermadi. Boshqa narsasi ham eng osoni, eng qulayi oddiy lezva. Bu chunki dami yuqqa, juda ham yuqqa bo'lganligi uchun bemalol ishlataverasiz. Mana yaxshi ko'rindimi? Mana shunday qilib, endi bu qilinadigan iloji boricha tanaga yaqinroq joydan payvand qilish kerak bo'ladi. Mana payvand qilinadigan taglarda, bayriklardan chiqqan tagida, baritaydan chiqqan nimalarda olib tashlanadi. Yaxshi ko'rinyaptimi? Buni yorib olamiz. Qo'rqmasdan bemalol chuqurroq yorib olaverasiz. Mana bu payvand qilayotgan qalamchamiz mana ichiga tiqiladi. Ichiga tiqilganda mana bu kesilgan joyi ochiq qolmas kerak. Ko'mul ichiga kirib ketish kerak. Keyin mana bu yoni, bu posti, buni postiga to'g'ri kelish juda shart ham emas. Mana shunday bo'lgandan keyin endi biz buni oddiy shakar salafanda mana bunday shaklda mana yeni 4-5 cm bo'lgan salafanda shuni o'rab qo'yamiz. O'rashda qo'rqmasdan qisib, mahkam qilib o'rab qo'yamiz, havo kirmaydigan qilib. Buni o'rniga stretch salafan yoki skotch kimdir foydalanadi, eng qulayi, osoni mana shu salafan hisoblanadi. Tamam, mana shu aylantirib shuni o'nta qilingandan keyin mana bu yerda qilinganini hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana shular o'tgan yili bo'lganlar. Mana bunday qildik. Atrofiga mana aylana atrofiga payvand qilib chiqqaningizdan keyin shu payvand qilingandan qolgan tashqari hammasini olib tashlaysiz. Bironta ko'kargan shox qolmaslik kerak. Faqatgina mana shular qolsin, payvand qilinganlar qolsin. Buni natijasini agar kanalda yangilar podpisatsiya qilib qo'ysa, keyinchalik sizlarga qanday natija berayotganligini ko'rsatib boramiz. Va natijasini ko'rsatib o'tdim, mana bu daraxtlar. Mana o'tgan yili shular payvand bo'lgan. Natijasi mana har bittasi meva qilgan. Mana payvand joyi, eski payvand joyi. Mana shunday shaklda payvand qilinadi azizlar. Ko'pchilik savol bergan, savollarda aytganki, salafanni qachon olib tashlaymiz deyilgan. Salafani olmaysiz, mana hozir oldingi ko'rsatib o'tilgan eski qilingan daraxtlarda ham ko'rishingiz mumkin mana. Mana shunday.
Hani ko'rishingiz mumkin, o'tgan yilgi salafan turibdi. Bu hech qachon qisib qo'ymaydi. Faqat siz salafan o'rashda yoyib, ip qilib qo'ymasdan yoyib o'rasangiz, bu mana salafan o'zi chirib, mana bu rivojlangan sari salafanni kengaytirib, bemalol ketadi. Salafanni hech siz olib tashlamaysiz, qolaveradi. Ya'ni bu bunaqa shu salafandan o'rashingizdan yana bir yaxshi tomoni shuki, stretch salafan ham yo'q, stikoch ham qisib qo'yishi mumkin. Bu salafanlar unday emas. Mana shu shakar salafan. Hozir men sizlarga salafan tayyorlashni ham bir yo'la o'rgatib o'tib ketay. Mana bu pachka shakar soladigan salafan. Buni biz tayyorlashda sizlarga ko'rsatamiz. Yuztalik salafan. Mana shu salafanni yer uzunasiga 4 ta bo'lakka qilib kesib olasiz. 4 ta bo'lakka kesib olganingizdan keyin mana hammasi mana bunday shaklda bo'ladi. Mana addini 6-5-6 santimetrlik salafan bo'ladi. Buni yoningizga, cho'ntagingizga yoki sumkacha qo'yib olib urib ketaverasiz. Men qayerga gapiryapman? Bu qayerda olyapsiz? Qo'lingni olyapman. Qo'lingni olyapman, qo'lingni ko'rsatyapsan. Hammaga rahmat do'stlar. Agar siz bir narsa o'rgangan bo'lsangiz mana shu videodan mehnatimizni qadrlagan holda like bosishni unutmang va kelgusi videolar bundan ham qiziq videolar bo'ladi. Xudo xohlasa kanalga podpisatsiya qilib qo'yamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.